Aleyküm aziz dostlar, sizler bilan yana Valijon Abdullayev. Bugünler bana bir hafta hava aynık, yağmurlu günler kürsat yaptı. Şu günlerde su beri bu meydi. Su beri bu işsiz. Kaçan kuyaş bu ise fotosintez bu durur. Keyin kuyaş azukanı yedi kulpnoylardan, başka ösümlülerden. Bu başka payette kerekmez. Su birsiz zararı geçliydi. Bana atroflarda yapkanımız yok ama geç payetten. Açık durup da. O aynı, barklar az gene stres ogen, yaltırlama yaptı, lakin zarar yok. Yani kuru ruh saklaş gerek. İçkerdiler hem osulları. Osulları bana kalk pişken payet. Bunu akımda her günü terim buladı. Derip derip bir iş gerek. Aydorlar ge. O zaman hararatımızı göstermiz içkerde gene. Az 14 bo'lib turibdi ekan. Kechasi 11 bo'lgan. Mana shunaqa sovuqda menimcha bir beshan bo'ldi shekilli, ancha sovuq bo'ldi. Qayerlardadir qoram yog'ibdi. Hozir buni bu yog'iga tanob ko'proq chiqarib turib, shodani kamroq chiqaraman. Tanobni 2 martalab yulib chiqdik. Issiq bo'lgan sari tanob chiqaradi, shoda kam chiqaradi. Lekin buni ozgina stress olgisiz, mana qa sovuqda jich olgisiz, mana qa gul chiqaradi mana shoda. Bu ashyo moyda pishadigan shodalar bu. Moyda oxirigacha. Bularni hosilini olib bo'lganingizdan keyin mana buni ham olasiz, buni ham olasiz, keyin buni olasiz, keyin buni olasiz. Agar g'ovlatib azotni tasaratib bersangiz, kimdir qutnolari ashu yarim metrgacha o'sib ketdi deyapti. Bu narsalar ashu odamlar qutnolari mayda bo'lib qoldi deyapti. Azot chekani ham ko'rsataman. Shunday ko'rsatib boray menga. Bahorda endi o'zi aslida mana shunday ozgina g'ovlaydi. Buning iloji yo'q. Yirik hosillar. Bizkilar ham g'ovlagan, lekin u darajada emas. Gullar tepaga chiqib, changlar yana pastga tushadi, ziyotib qoladi. Hosillar mana yangi-yangi gullar chiqaradi. Kaynak duran. Oz arılar ham yok. Asal arılar da hem çıkarıp olgamız. Biz tabi çengeydi. Taşkardan kiradı arılar. Asılları bana. Buna kadar orzu kulardı. Kereye de şuna kalardı körerdi. Uuu deyip kereye de. Bir şey bir atıptı deyip. Hayran kolardık. Ana Alloh bersa harakat qilsangiz o'zingizda ham bo'lar ekan. Ishonsanglar bir oshda boshlaganimda meni ham qulpnoylarim ko'kladimikin, g'ovladimikin derdim. Mana shu ko'chatni juda nozigini olganmiz, bor ko'chatni olganmiz. Boshida shunaqa bo'lar ekan, qani meni ham ko'chatim yaxshilab ko'klasa deb orzu qilardik. Mana hozir mana chamanzorda ichida turibmiz. Harakatdan to'xtamashingiz kerak, qilinish kerak ishni albatta qilishingiz kerak. Sarfidan ham qo'rqmashingiz kerak. Bizda oltin qoida bor. Bermay turib ololmaysiz. Albatta berish kerak. Kimgadir keragi inson bo'ladigan bo'lsangiz, sizlarga ham mana hozir oddiy holat ma'lumot bermasam, meni hech kim ko'rmaydi. Bersang olasan. Shunaqa hayotning qoidasida bu. Qulpnoyga ham shunaqa bersangiz olasiz. Hamma sharoitni bering, ozuqasini ham bering, yerlarni ham tayyor qiling. Quyoshni ham bering. Hammasini tayyor qilib bersangiz, keyin bo'ladi. O'z-o'zidan hech narsa bo'lmaydi-da. Blesk. Meni yiylar deb turibdi mana Abdulla. Shunaqa harakat qilaverasizlar. Baklari ham katta-katta bo'lib, yaltillab chiroyli bo'lib turibdi. Ha, keyin yana bitta ma'lumot, mana hozir havo aniq kunlari, suv berib qo'yib, ichkari nam ushlasangiz, un shudiring darvoda yana rivojlanib ketadi. Mana hozir pastda qolganini ko'rsataman sizlarga. Bir dona pastda qolib ketgan ekan. Mana un shudiring zamburuq. Bu yerda koronavirusga o'xshab shu tarqatib yuboradi. Agar shuni balkiga tekkizib qo'ysangiz, ashi 3-4 kundan keyin ashi qurib,
Shuning uchun mana shunaqa namlik kunlari tashqari yomg'ir bo'lmaganda havo aynan bo'lsa ham sepsiz bo'laradi. Hozir namlik yaxshi. Zamburug'ga qarshi bitta fungisid, zararsizroq fungisid sepsiz yaxshiroq bo'ladi. Agar doim ishlab tursangiz, fitosfarin bilan ishlaganingiz yana ham yaxshi bo'ladi. Originali bo'lsa fitosfarinni. Buguncha qisqacha ma'lumotimiz shu. Suv berishda ehtiyot bo'linglar. Kasallikka ehtiyot bo'linglar. O'zingizlarga ham ehtiyot qilinglar. Tanijoningizlar sog' bo'lsin, Ramazon muborak. Buda aytib o'tdim, hozir sizlarga mana bitta spotini ko'rib qolib, sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lyapman. Qarayman, mana bitta qolib ketgan. Virus, infeksiya, bakteriya mana mashinaga ham o'tdi, rivojlanib ketadi. Buni yopishib olgan qarayman. Mashina olib to'planib ketadi. Mashina oldini olish uchun mana bitta eski baklar turibdi. Shularni ham olib tashlash kerak. Mana shular hammasi infeksiya. Sizlar tozalab pokiza bo'lish kerak. Kalislarni sonalarni ko'rsangiz, juda pokiza bo'ladi. Hatto qultnoy esa qultnoyda o'z bakini ham qoldirgizmaydi ular mana. Bizda endi tashqarida qilib yurib biz boshqa qilyapmiz. Bu kinsberi. Keyingi yilda men ham nasib qilsa bir agrotexnikasini o'ylab qo'ydim. Pokiza qilishdi. Shuni qilamiz, qo'llaymiz inshaalloh. Bu Allohning mo'jizasi. Günlerde her gün kurulu yaptım. Şu mağaralara özün hakkını alıyor yaptı ki. Elli gram dönem kettik. Adı bir pul üstte. Yaptı. Barmağım da kekiler. Benim barmağım uzun. Barmağında. Allah'a şükürler olsun. Muzla gendendeki yine netice yaman emez.